Bugun molli dumidan mazali oson retsept ko'rsataman. Bolta ishlatmasdan dumni o'zini izida kesib olamiz. Dum yog'li bo'lsa, yog'li joylarini olamiz. Dumni chetidan chiqqan yog'larni mayda qilib to'g'rab, o'ziga ishlatib olamiz. Go'shtimizni yaxshilab yutashimiz, qillari, qonlari hammasi chiqib ketadi. To'ralgan yog'larimizni qozonga solamiz. Yog'imiz shu azmin erigandan keyin go'shtimizni solib, uni ham birga qovuramiz hammasini. Go'shtni shu ochroq qilib qovurib olamiz. Buni qo'rqmasdan qovursak bo'ladi, chunki 4 soat qaynaydi bu. Ziravorlardan lavroliy list, qora murch, zira, xitoy tuz, kashinchi urug' solamiz. Go'shtimizni 2 soatda qaynab, ancha suvli shiralari chiqib, kartoshka to'g'ri, hamma shirasini o'ziga tortib oladi. Kartoshkani haqqa mana zira bilan suv beramiz. 20 minutdan keyin qozonni ochib, kartoshkamdan bitta yana o'g'irib chiqamiz. Wow! Ashidor chiqdi. O'zimga rosa yoqdi. Sizlar ham tayyorlab ko'ring. Super, gap yo'q. Yangi rahmat.